quruq eshitib eshitib ketganini anonsini effekti judayam past. Judayam past. Buni ko'rganmiz o'zimiz ham. Umuman prosta eshitgan odam bilan xatiyabi tushunmasa ham yozib ketgan odamda farq katta bo'ladi. Nimaga deganda bu isbotlangan narsa. Qo'l harakati bilan miyani ishlashi bir-biriga bog'langan. Qancha qo'l ko'p harakat qilsa, mana bu yerdagi chustvalar miyani ochilishiga sababchi bo'lar ekan. Prosta yozsanglar tushunish daraja oshar ekan odamda. Shuning uchun tupa yozaverish kerak, tupa. Tushunadimi, tushunmaydimi aytilgan gap, ko'rsatilgan narsani yozaversanglar, yozaversanglar, yozaversanglar avtomatim tushunish darajada oshib boraveradi. Keyinchalik bu narsani birinchidan uyda borib o'qisa bo'ladi. Kimgadir aytib berishga asos bo'ladi. Atak qaytarib olishga bir narsa bo'ladi. Shuning uchun alohida Minta Millioner klubi uchun bitta nano olinglar. Ejendnevnik yozib ustiga yozib nasib qilsa bo'laman deb katta niyatlan qilib tog'i cho'qqisini chizib, tog'i cho'qqisiga millionimda yozib, shunga harakat. Shuning uchun aytadi ko'p ustozlar aytadiki, shu har kuni ertalab maqsadlaringni o'qib ishni boshlagin deydigan nolar ham bor. Odamni ruhlantiradi-da. Yana ham g'ayratni, yana ham shu harakatga undaydigan o'sha narsa odamdagi o'sha niyatlar. Bo'lmasa niyatlaringizga hammasiga erishib qolgan bo'lsangiz, uje ertalab turib nima qilaman, ishga borib nima qilaman, qo'shimcha o'zim qiynab nima qilaman degan o'zingizga o'zi chegara qo'yasiz-da. O'shaning uchun mana shu niyatlar ko'rsangiz sizni nima qiladi? Yana ham shu g'ayratingiz oshishiga, yana ham o'sha dangasalik tutgan paytda nima? Qaytadan sizni dangasalikdan qutqarishga sabab bo'ladi. Shuning uchun katta niyat qilib bitta olinglar. Shunaqa balki yozdiramiz, sekin-sekin shunga kelamiz, o'zimiz bitta yezenevni chiqaramiz-da, Minta Millioner klubi degan. O'shani hammalarga beramiz yaxshi niyat bilan. Sekin-sekin endi shunga kelamiz xudo xolasa. Endi boshida prosta tak, hobby, keyin gruppa-gruppa bo'lyapti. Hozir juda ko'pchilik gruppaga qo'shilish o'rtasidan rosa ani qildi-yu, mana o'tgan galam undan oldin ham o'rtaga qo'shganimizda effektini o'zimiz his qilmayapmiz. Chunki birinchi, ikkinchi, uchinchi darsdan birdaniga to'rtinchiga kelib qolsa u qanaqadir o'rtaga ani tushunchasi. Chunki o'tgan darsda nima gaplashdik, nimalarni qildik deb so'raganda u ani noqulay his qilyapti-da ko'pchilik. O'shancha murojaatga aytdim, yo'q. Maksimali 5ta bo'ladimi, 10ta bo'ladimi? Bitta gruppa qilaylik, boshidan oxirigacha o'shalar bitirib chiqsin. Keyin ishtoba bitta gruppa bo'lib, kak networking ham o'sha gruppa bo'ladi. Gulyamda ham coaching deydi, 1-chi, 2-chi, 13-chi, 14-chi, o'shanda ham o'sha bitirganlar qanaqadir o'zaro yana sobshchilik qilib, bir oyda bir marta yig'ilib turadigan bir narsalar qilyapti. Ajabmas, sizlarda ham o'sha gruppa qilib, keyin ham yana o'zaro ko'rishib yig'ilib turadigan bir narsalar qilsanglar. Bu endi bizniki formatda baribir hamma gruppalarni shu klubga o'sha a'zo bo'lganda yana bitta format bo'lib, baribir uni alohidanuvlari bo'ladi sekin-sekin. Chunki 1 yil, 2 yil, 3 yilda maksimalni anuga chiqib olamiz. Nima deydi? Professionalni o'sha tizimga tushib olamiz. Bu ham chunki ideya bo'lib paydo bo'lgan narsa-da. Prosta Allohning o'zi niyat bo'lgan, o'sha niyatga yarasha ana shu ideyani berdi. O'sha ideya asosida keyin o'zimiz xodimlardan boshladik. O'qitib, o'rgatib, keyin ular o'zini yaqin tanishlarini olib keldi. O'shalar bilan sekin videolar olindi. O'sha videolardan ozgina-ozgina kesib qo'yildi. YouTube'ga, TikTok'ga, shu Instagram, Facebook'larga qo'yilgandan keyin natijada sizlar o'tiribsizlar-da. Shuni hosili sifatida, ya'ni sekin-sekin qadam shunga qarab ketyapti. Ajabmas, shu niyatlarimizga xudoyim o'sha 10 yil deb o'zimizga oliy maqsad qo'ydik. Balki 5 yilda yetishtirar, balki 8 yil, balki undan ham ko'proq. No, eng asosiysi agar umr bersa, shu yillarga yetib borsak, shu cho'qqiga olib chiqish. Birgalikda shu anuni nima deydi, tepani zabt qilish birgalikda. Bitta o'zimiz chiqib qolganimiz bilan hech narsa qo'limizdan kelmaydi. Albatta, jamiyatda qanaqadir katta rezonans, katta o'zgarish qilish uchun kuchlanish, kuchlar birlashish kerak-da.
Biz juda katta kuchimiz. O'zbekistonda 35 million aholi bu birlashsa agar ham fikr bo'lsa, bir joydan bir g'ayrat qilib, bir obod qilishlik bo'yicha birlashsa, menimcha unga teng keladigan kuch bo'lmaydi.